Joriy yilning 4-dekabr kuni Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida yashovchi IU mast holda uyida birga yashagan onasi nafaqaxo'r KA'ning bosh va yuz qismlariga urib, tepib jarohat yetkazgan. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi xabar berdi. Natijada KA kasalxonaga yotqizilgan hamda ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay 10-dekabr kuni shu yerda vafot etgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.